Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. My House kuzatib borayotganlar, bugungi video obzorimizda reklama asosida bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri mulk egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Shayxontohur tumani ipechilikda joylashgan 9 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 800 kvadrat. 8 ta xonasi bor, 5 ta sanuzil va 2 ta imoratning tagida podvol qismi bor. İmoratni butunlay ko'rinishi bu joyda hovliga kirganda o'ng tarafda bir qavatli imorat bor. Buni tagida podvol, garderobni qilingan 2 ta xona, oshxona ko'rib turgan joyingizda 3 ta xona bor alohida sanuzel bilan va tagi butunlay podvol. Mana ko'rib turganingizdek, navesni tepasida yana imorat tushgan. 2-chi qavatda 2 ta xona va alohida yana oshxonasi joylashgan o'zining sanuzellari bilan. Hovli qismida yana sanuzel bor, katelni joylashgan va hovlini bir burchagida yozgi kuxni joylashtirilgan. Hovlini ko'rinishi mana yaxshi daraxtli ekilgan, chiroyli archalar ikki taraflama. Ko'cha tarafini videoni oxirida ko'rsataman. Uglovoy tushgan yer uchastkasi, yaxshi mahallada, yaxshi sifatli qurilgan uy. Uyga sokol qismlari mramordan va devorlariga toza travertin toshli ishlatilgan. Hovlini bir burchagidan imoratga kiramiz, bir qavatli imoratning ichiga. Imoratga kirganimizda oshxona joylashgan. Kuxne stolovi. Razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. Kameralar o'rnatilgan ko'cha tarafga, hovliga. Bu joyda yuvinish xonasi joylashgan. Va koridor bo'ylab o'tganda ikkita xona bor. Kelasi ham yotoqxona. Koridor bilan o'tganda o'ng tarafda joylashgan yotoqxonani ko'rinishi, bu xonani razmeri uzunasiga va eniga 5 metrdan 25 kvadratli yotoqxona. Bu joyda bir qavatli imoratni podvol qismiga tushiladi. Garderobni joylashtirilgan u joyda. Bu yotoqxona bir qavatli imoratdagi ikkinchi yotoqxonani razmeri sal kattaroq. Uzunasiga 6 metr va eniga 5 metrni tashkil qiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, 1 metr koridor uchun tashalgan. Shu sababdan birinchi ko'rsatgan yotoqxonamizning razmeri 1 metrga kichkinaroq. Shunaqa yaxshi sifatli konteynerlar o'rnatilgan. Bir qavatli imoratning podvol qismiga tushyapmiz. Aytib o'tganimizdek, bu joyda garderobni joylashtirilgan.
Bu ko'chaga kirib urishda shlagbaum o'rnatilgan. Faqatgina shu mahallada, shu ko'chada yashaydiganlar kirib chiqadigan ko'cha. Bir qavatli imorat tushunarli bo'ldi. Demak, bu joyda oshxona. Bu imorat uchun yuvinish xonasi, ikkita yotoqxona va imoratning tagida garderobni joylashgan podvol bo'ldi. Endi yonidagi eshikni, ya'ni imoratning ichiga kiramiz. Bu joyda remontda hali tugallanmagan. To'pli pollari tashalgan, elektrikalar qilingan, 90% bitgan imorat. Bu imoratning ichida 3ta xonasi bor. Mana ko'rib turgan joylarda katta bitta xona, endi xol sifatida foydalansa bo'ladi bu joyi. Faqatgina aboy yopishtirish kerak va imoratda pol qismiga tarket yotqizsa bo'ldi. Qolgan hamma ishlari bitgan. Ko'rib tursizlar, o'zingizlar romlar o'rnatilgan, eshiklar qo'yilgan. Bu joyda 10 ga 6 razmerli xona. Bu xona zalga mo'ljallangan. Yonida yana bitta xona joylashgan. Bu xonaning razmeri 8 ga 6 spalniya konta va ichida sanuzel uchun mo'ljallangan joyi bor. Sanuzel uchun mo'ljallangan xonaning razmeri uzunligiga 4 metr va eniga 2 metrni tashkil qiladi. Demak, hozirgi ko'rsatgan joyimizda 3ta xona, xol, zal va yotoqxona bo'ldi, alohida sanuzel bilan. Endi imoratni mana ko'rib turgan joylardagi qismiga chiqamiz. Darvozaxonaning tepasi, darvozaxonadan 4ta katta mashina bemalol sig'irganli joyi bor. Darvozaxonani ko'rsataman. Darvozaxonadan kirib urishda o'ng tarafda uyga podvol qismi, bu joyda bitta katta xona joylashgan, alohida sanuzel bilan. Bu joyda koridor bo'ylab o'tganimizda prochka joylashgan. Sanuzel qilib foydalansa bo'ladigan joyi bor mana. Rakina, unitaz, vanna o'rnatilgan. Imoratning tagidagi ikkinchi podvol qismi. Uzunasiga 18 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Shunaqa ko'rinishdagi uyi podvol qismi. Bu joyda forschkalari bor. Bemalol bu podvol qismini jiloy qilib foydalansa ham bo'ladi. To'pli pollar o'tkazilgan, atapleniyalardan muammo yo'q. Va bu joyiga garderobni yasatilgan kupeyni. Eshiklari bilan chuqurligi 1 metr. Yaqinroq ko'rsatishim mumkin.
Eslatib o'taman, imoratning umumiy kvadraturasi 800 kvadrat. Hovlining bir burchagida yozgi kuxna joylashtirilgan. Uçak ortada rabochiy stol. Endi ikinci qavatga ko'tarilib, imoratni bu qismini ko'rsatamiz. Demak, imoratni bu qismiga chiqamiz. Ko'rib turgan joyingizda yaxlit imoratda 3ta oila bemalol yashasa bo'ladi. Alohida-alohida har birta joyi o'zining oshxonasi, yuvinish xonalari bor. Ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Navesi tepasida 2ta xona alohida sanuzel va kichikroq kuxnyasi bilan tushgan. Zinaliga e'tibor beradigan bo'lsangiz, zinali ham marmar ishlatib yasatilgan. İmoratning ichiga kirib kelamiz. Bu xonaning razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 5 metr. Bu joyda kichikroq kuxnyasi bor. Va yana bitta yotoqxona. Shu xonaning ichida alohida o'zining yuvinish xonasi joylashgan. Bu ko'rsatgan joyimizni Shayxontohur tumanida joylashgan ipakchilikda yaxshi mahalla, yaxshi ko'chada. Hozir ko'chalarga ham chiqamiz, mahallani ko'rsataman. Ko'cha qismini. Shayxontohur tumani ipakchilikda joylashgan 9 sotuv yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 800 kvadrat. 8ta xona, 5ta sanuzel bor. Hovlini ko'ramiz, yana bir marta juda ham chiroyli chiqqan hovli. Fasadlariga toza travertin tosh, sokillariga marmar ishlatilgan. Mustahkam baqvat qilib qurilgan uy. Bu joyda katerni joylashgan. Nemetskiy katol, suv uchun boiler va hovlida hojatxona. Daroza xonada 3ta 4ta mashina bemalol sig'adi. Imorat tagida ko'rganingizdek 2ta podval qismi bor. Shunaqa transformatorli o'rnatilgan stabilizatorli. Mana imoratning ko'cha tarafi. Shlagbaum o'rnatilgan faqatgina bu shlagbaum orqali ko'chaga shu mahallada yashovchilar kiradi. Uglovi tushgan yer uchastkasi. To'g'ri-to'g'ri mulk egasini telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Yo atrofda bog'cha, maktab va qator magazinlar tushgan. Xilol kalbasa va go'sht mahsulotlarini ro'parasida joylashgan ko'cha. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz. Bemalol to'g'ridan to'g'ri uy egasiga narxi masalasida yana qo'shimcha savollar masalasida bemalol telefon qilishingiz mumkin.